bir kişi konkurga qatnashgan talabani 5 ta bo'limni tanlashga haqqi bor. Qayg'u bilan bizni o'zbeklar, ya'ni shu o'zbek bo'limlarini meni nazarimda juda kamsitib o'zlari tanlamagan. 5 ta intixob yo tanlashdan tanlovdan 1 ta tanlovi agar o'zbek tili bo'lganda edi vaziyatimiz bugunga bo'lmasligi mumkin edi. Men buni butunlay rad etaman, chunki bu narsa Oliy o'quv vazirligi o'sha sinov, ya'ni konkurs sinovi qo'mitasi boshliqlari odamlarni, talabalarni tanlagan rishtalariga asosan joylashtiradilar. Va bizga 2 kishi masalan bir biz departamentni tanlagan ekan, shular ma'ruf qilgan. Buni odamlarga qiziqish yo'q deyapsiz, qiziqtirish uchun, targ'ib etish uchun nima qilish kerak? Bizni ham biroz ma'lumotlarimiz bor, shu rishtalarni, bo'limlarimizni, tilni ahamiyatini o'zbeklarga, o'sha har bir xalqqa bo'lami, ularga tushuntirishga ozroq harakat qilganmiz. Ikkinchidan, mana bu yetkarmalar rassomlarini, o'zbek tiliga faoliyat topgan rassomlarni, ularni vazifasi, burchi deb bilamanki, ular ham shu paytgacha masalan konkurdan oldin 1 oy, 2 oy, 3 oy oldin mana shunaqa barnomalar o'tkazib, ona tilga o'qish ahamiyatini, tilni nima uchun odamlar o'qiydi, nima uchun o'qish ahamiyati bor, tilni vakillari har doim tilni bilayotgan odamlar nima uchun jamoaga bo'lishi kerak, mana shu xususga ikkinchi joygada meni nazarimdan rassomlar, yetkarmalar bo'lishi kerak. Uchinchi odamlar o'sha maktabga masalan o'zbek tili o'qituvchilari bor, o'zbek tili dars o'tiladi maktablarda, o'zbeklar yashayotgan mintaqalarda. Meni nazarimda u yerga har bir maktabda hoy nahoy 1 ta 2 ta o'zbek o'qituvchisi bor. O'sha o'zbek o'qituvchilari ularni konkurga borayotgan bolalarni toniydi, ularga targ'ib qilib, tashviq uchun mana o'zbek tili bo'limlari ham bor, haddaqal bo'lmaganda 2-uchinchi, 4-uchinchi, hech bo'lmaganda 5-uchinchi tanlovlarimizni, 5-uchinchi tanlovlarimiz mana o'zbek tili bo'lsin, ona tillarni o'qisanglar mana bu ahamiyati bor, tilni asrashni, hujjatlarimizni saqlash uchun roli bor, deb shu naqshni, shu angizani meni nazarimga shu 3 toifa odamlar berishi kerak. Buni endi ish topolmasak nega biz buni o'qiyik degan, hatto ba'zi shunday bir savollar ham beryapti. Boshqa masalan 1-darajali o'lkalarda odamlar ta'limni, donishini, malakasini oshirish uchun, o'zini bilim saviyasini yuqori eltish uchun o'qiydilar va bilimlari, malakalari oshgandan keyin o'zlari ish yaratishga harakat qiladilar, o'zlari ish yaratib javonlarni targ'ib qilib ishga nima qiladilar. Meni nazarimda biz o'zbek tilini o'qib keyin ishlay olmaymiz, ishga ega bo'lmaymiz, ya'ni biror joyga joylashmaymiz degan xato, bu fikr xato. Ya'ni insonlar ta'sil qilib o'zlari bir malakaga ega bo'lib ish yaratishlari kerak, tilni, ya'ni o'z huviyatlarini, tillarini, kimligini saqlash uchun o'qishlari kerak odamlar. Bu milliy burchimiz. Ya'ni biz o'zbeklar endi tili yo'qolib qolsa ertalab kunga kim bo'lib yashashlari mumkin degan savollar o'zbek berishi kerak. Tuyg'un sev, agar bunday bo'lsa oqibat nima bo'ladi? Bunday ketaversa. Hozirda davlat masalan har bir bo'limni bizga ochib qo'ygan sharoitni Tolibon nimasida ham shukr alhamdulillah hozir davom etib kelyapti. 8 ta viloyatda, o'zbeklar yashayotgan viloyatlarda 8 ta departament bor. Ya'ni shuni albattaki hozirgi davlat ham himoya qilib turgan, bu yerdagi bo'lim ustodlarini, bo'limlarini har tomonlama himoya qilib turgan. Bizga yetmayotgan narsa buki xalqimizni himoyasi, xalqimizni bunga murojaat qilmasligi. Ya'ni talabalar kelmaganga, shogird kelmaganga, muassil bo'lmaganga albattaki bir kun kelib, bir kun bo'lmasa bir kun kelib, ya'ni davlat ham bir kun, ya'ni talaba kelmayapti, xalq o'zi istamas ekan, xalq o'zi o'qimas ekan, hech kim o'qimagan bir bo'limni ijod qilib nima qilamiz deb yopish ham mumkin, hech qiyin gap emas buni yopishi. Oldingi yillar bilan taqqoslaganda qancha o'zgarish kelgan, qancha talabalar soni kamayib ketgan? O'z bo'limimizda olmoqchi bo'lsak 80%. Men ayta olamanki 80% talabalar kelishi 80% ga kamaygan, chunki biz oldingi masalan 10-15 kishi talabamiz bor edi, talaba kelgan edi, faqat 2 kishi kelgan. Ya'ni bu bilan 80-90% talabalar kelishi kamaygan. Undan oldingi, agar biz oldin jamhuriyat davrini, oldingi davrlarni olmoqchi bo'lsak, ko'proq sonda xotin-qizlar tashkil berardi bizni rishtalarda, ijtimoiy bo'limdagi rishtalarda. Masalan 50 kishi kelganda oldinlar ham kamida 40 kishi, 45 kishi talaba qizlardan iborat edi. Bu meni nazarimda bu kamaygani ham tabiiy, chunki qizlar hozir kelmaydi. Qizlar uchun bilim yurtlarida maktablarga ta'sir qilish man etilgan uchun, konkursga ishtirok qilmaganligi uchun bu ham bir narsa tabiiy bo'lishi mumkin, bir narsa tabiiy. Oldindan ham biz masalan jamhuriyat davrini ham olib ko'rmoqchi bo'lsak, o'sha talabalar natijasini, bu yerda ham 50 kishi, 60 kishi talabalardan 40-45 kishisi qiz bo'lgan. Qiz bolalar, xotin-qizlar bo'lgan.
shu uchun ham oldinga nisbatan, ya'ni o'tgan yilga nisbatan hozir bolalarni soni bizni rishtalarga 80% kamaygan. Endi mana ba'zi bir viloyatlarda bir kishi ikki kishi deyapsiz. Bir kishi ikki kishi bilan sinf tashkil qilish mumkinmi? Biz oldingi yil emas, ya'ni 2 yil oldin ham ayni sharoit bilan duch kelgan edik. Bir kishi bizga murojaat qilgan edi. U bir kishini Mazori Sharifga tabdil qilib, u yerga bizni bir sinf hanuz ham biz tashkil etolmay qolgan edik. Ya'ni hozir bizni o'ngimizda bitta nima bor? Ikkinchi zarbiyat, ikkinchi chans bor. Natijasiz qolgan talabalar uchun 1-2 kunda ichida mumkin Oliy o'quv vazirligi e'lon beradi. U kishilarniki yaxshi nomra olib bo'lsa qilaoladilar, dubora qayta boshdan forum to'ldirib, onlayn forum to'ldirib, u yerga ona tili rishtalarini kodlari qo'yiladi. Intihob qilsalar, 10 kishi kelmasa davlat bizga bo'limlarni nima qilmaydi? Ya'ni ijod qilmaydi, biz sinf tashkil bera olmaymiz bu vaziyatda hozir.